Assalomu alaykum, do'stlar. Bugun sizlar bilan yana YouTube kanalimizda ko'rishib turganimizda xursandmiz. Yana sizlar bilan bitta kanalni, yana bitta nishani ko'rib o'tamiz. Bu Telegram privat guruhimiz uchun chiqadi. YouTube uchun ham qo'yib beramiz. Sizlar uchun maxsus bitta darsligimizda. Bugungi yo'nalishimizda biz Critical Counter Strike Offline Mobile Game yo'nalishini ko'rib o'tamiz. Bu Android FPS Gaming bo'ladi. Undan oldin men sizlarga o'zimizning Telegram kanalimizni tavsiya qilib o'taman. YouTuberlar oilasi deb nomlangan. YouTube solib sizlarga har xil ma'lumotlar, qiziqarli va bepul tarqatilayotgan, o'zi pulli, juda ham qimmat turadigan darsliklar bor. Oxirgi bo'lib Telegramda trend bo'lgan ochiq Telegram kanalimizga ham tashlanmang. Darslik shu ochiq Telegram kanalimizga Shunday tashlang. tashlangan va endi darslikka marhamat. Degan bo'lsak, biz dars yo'nalishimiz bu bitta kanal bor, tekshirib ko'rsanglar bo'ladi. Niro 619 просмотр lar hozir yaxshi, 17 soat, 20 soatda почти bir kun bo'lmay turib 1000 просмотр, 1200 просмотр, 13 000 просмотр bir kunda ikkitamiz. Previewlarni tayyorlashni ham oxirida qilib ko'rsataman. Просто так yuklaysizlar va kamerani yozib olishni boshlaysizlar. Kamerani yozish uchun, telefoninglarda ekranni yozish uchun hali telefoninglarda bunaqa bo'limlar joy bo'ladi. Telefonni o'ziniki pastga tushirib, hali запись экран yoki bo'ladi yoki rus tilida запись экран bo'ladi. O'zbek tilida ekran yozuvi degan narsasi bo'ladi. Kamerani yozuv, kamerani ikonkasi chiqadi, shakli. Ana shu kamerani ustiga bossanglar va qizil tugma sachini bossanglar, o'sha sifatli tarzda videoni yozadi telefoninglarda ekranni va videoni ko'rib o'tadigan bo'lsak, shunday boshlanish introlarni shunday kirib oladi. Time killer qilish uchun shu pistoletlarni aylantirib ko'rsatadi любой ni. Menimcha, pak qilingan, hamma narsasi full bo'lgan VSSni tortib olishinglar kerak bo'lsa kerak. Chunki menimcha, bu pulga sotib olishlar kerak bo'ladi qurollarni. Agar sizlar hamma narsasi tayyor oshirgan o'yinni tortib olsanglar, faylini topsanglar, mana bu yerda ko'ryapsizlarmi, bu ashay nima deydi? Bitta boshqacha Counterda ham cheat list bo'ladi, xuddi shunaqa variantini tortib olishinglar kerak bo'ladi. Mana kelasizlar, o'ynaysizlar, juda shunday kelasizlar, bitta joyda turib otasizlar, keyin o'zlari yo'l ko'rsatadi, ashaga borasizlar. Juda oson o'yin hisoblanadi. 4 minut, 5 minut qilib o'ynaysizlar. 10 kun, 15 kunda maysasiga tayyor bo'ladi va подписчик yetmay qolsa agar, o'zimga aloqaga chiqasizlar yoki men sizlarga bitta Telegramni yozsanglar, накрутка sayt aytaman, shu yerdan накрутка urib olsa, 100 ta, 200 yetmay qoladi. Agar yetib qolsa, juda ham zo'r bo'ladi. Bu yoqdan ko'rasiz, ko'ryapsizlar, ketma-ket bir chekkadan o'ynab ketaveradi. Google Playdan o'yin nomini yozasizlar. Critical Strike Case degan chiqadi. Shuni mana tortib olasiz. Shunga o'xshash mana. Shu fizikali o'yin, pastda link qoldiraman. O'yinni topib, o'yin topgandan keyin sizlar shu o'yinni yuklab olishlar mumkin. Preview qilish juda oson. Masalan, bitta previewdan namuna olib, screen kiramiz. Ножница dan bitta preview tanlab olamiz. Bu yog'ini ChatGPT bilan hozir gaplashganimiz sizlarda pauzada qilib ko'rsataman. Va do'stlar, mana natijani oldik. Bir necha xatoliklar bor, chunki men video tayyorlayotganim uchun mana realistik, juda ham chiroyli. Вообще bo'ldi. Mana bu xatoliklar bor. Aytib o'taman. Mana bu yerda 4 minutini yozib qo'ygan. Pastda bitta mana joysticklar kam bo'lib qo'ygan. Shularni aytib to'g'rilaysizlar. Bir safar qurolni to'g'rilaysizlar va mana ko'rib turishlar mumkin. Nimaga nima desalar, 4:40 minut ham bor. Shuni ham qo'shib yuborgan. Yana ham to'g'rilab yozib olsanglar bo'ladi. Hammaga rahmat. Bugungi videomiz shundan iborat bo'ldi. Assalomu alaykum, mening hurmatli kuzatuvchilarim, yana sizlar bilan ko'rishib turganimizga xursandmiz. Bugun men o'zimning Viral Lab YouTube orqali daromad qilish kursimga start berdim. Siz oddiygina YouTube orqali mana bunaqa biznesmen, milliarder odamga aylanishingiz mumkin. Biz o'zimizni kurslarda ikki qismga bo'ldik. Start Pro degan creator. Bu sakkizta blok, 40 ta amaliy dars, video darslardan iborat. YouTube'da daromad qilish kishi mumkin bo'lgan 10 ta strategiya. Va YouTube algoritmini tushunish, kanalni to'g'ri ochish va sozlash, kontent reja va viral g'oyalar, monetizatsiya yo'llari, CapCutda montaj qilish, shablon yaratish, shablonlardan foydalanish, AI yordamida kontent yaratish. Ya'ni bu tekin AIlarni ishlatib yoki pullilarni sotib olib, AI orqali YouTube automationda tashkil qilish. Analitikalar bor, kanal muammolarini hal qilish video darsliklari bor. Qo'shimcha 2 oylik support bo'ladi, Telegram support. 3 ta Zoom, Telegramdan voice chat bo'ladi. Kanal tahlili va apellyatsiyaga yordam beriladi. $70 jami bo'ladi. Biz sizlarni o'ylab shuni qilib qo'ydik. Va endi keyingi darsligimiz, keyingi bo'limimiz bor bizda. Bizda ikkinchi blok поток kursimiz bor. Unda VIP tarzda olamiz. 9 ta blok bor, 60 ta plyus chuqur va professional tarzda amaliy darslar o'tib berilgan, 15 ta daromadga chiqaradigan yuqori yo'nalishlar tanlangan va video darsliklar qilingan. YouTube'ni biznesga aylantirish yo'li bor. Bizda bu VIP kursimizdagi bloklar: YouTube algoritmi kuchaytirilgan tarzda, kanalni professional sozlash, kontent strategiyasi shorts uchun ham, long uchun ham, kuchayish sirlari, har xil yo'nalishlar va daromad qilishning yuqori darajasidagi video darsliklar bor. Monetizatsiya modellari bor. Multi income degan har xil yo'llar orqali daromad qilish YouTube bo'yicha. Faqat YouTube'da. Montaj bor, CapCut Pro shablonlarni ishlatish, shablonlarni ommaviy qilish, shablonlardan foydalanish, xullas shunaqalar. CapCut bo'yicha video darsliklar bor. AI va YouTube professional workflow. Bu degani YouTube'da AI sizlar uchun ishlaydigan qilib o'rgatib qo'yamiz. YouTube automation. Analytics va scaling bor. Strike va blok do'monlarni qanday qilib qutulish yo'llari bor. Shularni o'rgatganmiz. Tez o'sish va Ads tizimi. Bu degani накрутка, Google Ads va boshqa har xil tez o'sish sirlarini darslik qilib biz sizlarga taqdim etganmiz. Shaxsiy mentorlik bor. 3 oylik Telegram support bor. Telegram 3 oylik maxfiy guruhimizda qolasizlar. 6 ta Zoom tashkil qilamiz. Shu shaxsiy mentorlik kursi davrlarida. Shaxsiy kanal audit qilib beramiz. Apellyatsiya va muammolarga live yordam beramiz. Ya'ni bu degani to'g'rima-to'g'ri sizlar bilan aloqa qilamiz. Rasmiy sertifikat beriladi, maxfiy strategiyalar beramiz, AI promptlar beramiz. Hozirda trend bo'layotgan yo'nalishlarga promptlarni tashlab beramiz. Eski narx $690, hozirgi narx 60% скидка, $299 qilib qo'ydik.